O'ynagandik. Honda Krayda chiqdi. Hammangizga rahmat. Sizlar ham qatnashinglar. Sizlar ham nasib etsin, tashlagan pullaringizga rozi bo'linglar. Mana mashina topshirishni ko'rdingiz. 19 donagina joyimiz qoldi. Toshkent shahridan ikki xonali uyni yutib olish imkoniyati sizda bor. Rossiyada bo'lsangiz 555 rublga qatnashasiz. Qozog'istonda bo'lsangiz 3800 tanga, O'zbekistonda bo'lsangiz esa 80 ming so'm evaziga qatnashasiz. Hozirni o'zida xarid qilib qoling. Tepada nomerimiz bor: 7965 162 20 20. Profilimni ko'rib chiqinglar. Mashinalarni hammasini topshirishni ko'ringlar. Pastroqga tushsangiz mingdan ziyod mashina topshirganman. O'yin ishonchli. Yoradiganida qatnashinglar. Qattagi yo'q blogerlarni givlarda qatnashasizlar. Mandaqa uyga olib borib topshiribdimikan bittasi bo'lsa ham. Ko'ringlarda bir ozgina ko'zni ochinglar. Oqqan suvni qadri yo'q deydi. Shuni aytishsa kerak menimcha. Nomerga Telegramdan yozasiz.